Vaqtli davom eting. Shaxsan men uchun. Yo, boshidan. Xo'p. Yaxshi yashash uchun diplom kerakmi? Yaxshi savol. Lekin bitta narsani aniqlashtirib oling o'zingiz uchun. Ya'ni yaxshi yashash deganda siz aynan nimani nazarda tutyapsiz? Yaxshi yashash odamlarda har xil tushunchada. Misol uchun kimdir uchun yaxshi yashash bu har yili safarga chiqib, chet elni ko'rib kelish. Yaxshi yashash eng oxirgi model telefonni tutib, eng oxirgi mashinalarda haydashmi? Yaxshi yashash noz-ne'matlarda ko'milib, eng oxirgi brendlarni kiyishmi? Shaxsan men uchun yaxshi yashash bu ota-onamning duosini olib, ertalab farzandlarimni, ayolimni, xullas oila a'zolarim bilan birga bir burda non bo'lsa ham xotirjam yeyish, xotirjam ishga borib, shoshib ishga borib, shoshib uyga qaytish men uchun yaxshi hayot hisoblanadi. Ya'ni ishimni yaxshi ko'rib qilishim va halol kasb qilib, farzandlarim, oilamni halol rizq bilan ta'minlashim men uchun yaxshi hayot hisoblanadi. Mayli dasturxonimda nima bo'lishi muhim emas. Imkon qadar, rizqimiz qadar Alloh bizga nimani yozgan bo'lsa, shuni yaxshilashga harakat qilamiz. Lekin ularni yaxshilash uchun Allohning chegarasini buzmaslikka harakat qilamiz. Ya'ni halol bilan haromni aniqlab olish uchun. Ba'zi kasblar bor, unga diplom shart. U kasbda yaxshi yashashingiz uchun siz yaxshi mutaxassis bo'lishingiz kerak. Yaxshi mutaxassis bo'lish uchun sizga diplom kerak. Misol uchun meditsina. Siz meditsina, yaxshi doktor, yaxshi shifokor bo'lishingiz uchun meditsinaning diplomi kerak. Yaxshi yurist bo'lmoqchimisiz, kitoblarni o'qib olsangiz, sizni hech kim yurist sifatida tan olmaydi. Siz yuridik institutini yaxshi bitirishingiz kerak. Lekin ba'zi kasblar bor. Misol uchun, yaxshi biznesmen deyish uchun sizda diplom kerak emas. Va shu narsa aniqki, yaxshi biznesmenlarda deyarli diplom bo'lmaydi. Ya'ni siz tanlayotgan kasbingizga muvofiq sizga diplom kerakmi yo'qmi degan narsa aniqlashtiradi. Lekin diplom oldingiz degani, yaxshi hayotni kafolatlanadi degani emas. Men shunaqa do'stlarim bor, haligacha bor. Chet el institutini bitirdi, kitob institutini bitirgan, diplomi bor. Bittasi shaxsan, hozir otini aytmayman. Yandex'da kirakashlik qiladi. Bittasi to'yxonada ko'rib qoldim, to'yxonada ofitsiantlik qilib yuribdi. Chet el tilini biladi, diplomi bor, sohasi bo'yicha mutaxassis, lekin nimaga o'qiganini maqsadsiz o'qigan. O'shaning uchun iltimos qilardimki, o'qiyotganingizda maqsadni to'g'irlangki, diplom kerakmi yo'qmi? Diplom faqat sizga uzoq yo'lni qisqa qilib beradi. Lekin bu sizga aniq cho'ntagingizga solib bermaydi. Shuning uchun e'tiborli bo'ling. Bu narsalarga jiddiyroq e'tibor berish kerak. Maqsadni aniq qo'yish kerak. Diplom kerakmi yo'qmi? Yaxshi yashash uchun nima kerak sizga? Shu narsalarni aniqlashtirsangiz, menimcha savolingiz aniq oydinlashadi.